Assalomu alaykum. Amerikada saylov yaqin ekan, biz o'zbekistonlik saylovchilar qolaversa bu mamlakatda doimiy yashab, ishlab kelayotgan vatandoshlar bilan muntazam muloqotdamiz. Hali ovoz berish huquqiga ega bo'lmasa-da, har ikki nomzod, ya'ni prezidentlikka intilayotgan demokrat Jo Bayden va prezidentlikda qolishga bel bog'lagan amaldagi rahbar Donald Trampning har bir gapini tahlil qilib borayotgan, saylov kampaniyasini yaqindan jiddiy kuzatayotgan vatandoshlar o'z fikr mulohazalariga ega va ular o'zaro bir-birlari bilan aloqada va bir-birining ovoziga, deylik, ovoz berish huquqiga ega bo'lmagan vatandoshlar ovoz berish huquqiga ega vatandoshlarga ta'sir qilishga harakat qilayotganini ham kuzatamiz va ularning o'z ovozi bor, chunki ular soliq to'laydi va ular bu mamlakatdagi siyosiy qarorlardan bilvosita va bevosita manfaatdor, ularning ta'siri, ularning samarasi bilan yashaydi har kuni. Bugungi lavhamizda mana shu vatandoshlarning ayrimlaridan eshitamiz. Albatta, endi siyosiy bahoni siyosiy arboblar beradi. Donald Trump vaqtida endi menga yoqmagan tomoni shuki, juda ham musulmon davlatlariga nima chegaralar tashladi. Umuman kirish chiqishni umuman yo'q qildi desa ham bo'ladi. Har holda ota-onalar turib-turib Amerikada bolalarining kelib ketishiga ham do'sti bo'lmadi. Bunday qilish kerak emas. Bunchalik chegaralash kerak emas. Qolaman degan odam qoladi, qolaman degan odam qolmaydi. Albatta, Amerikada qolish oson emas-ku. Endi shular menga juda ham yoqmadi. Shunchalik chegaralash qilish kerak emas edi. Bu musulmonmi, xristianmi, bu dinga ishonish bu shaxsiy masala. Shuning uchun hamma nimada ham, dinda ham, hamma nimada ham yaxshi yomon bo'ladi. Buni to'g'ri baho berish kerak. Ikkinchi tomoni shuki, daji mana shu green kartani ham yo'q qilish to'g'risida bir fikrlar bildirdi. Yaxshi, green karta nima qilmadi, yo'q qilinmadi, qolindi. Endi butun dunyo Amerikaga intiladi. Amerika juda rivojlangan davlat, shuni o'rnak olgisi keladi, shuni bilim olgisi keladi. Shularga do'st tutib sal kengroq ochish kerak. Shuni endi faqat bir kishi, ikki kishi aytgani bilan bo'lmaydi. Shuni hamma bir fikrlarini bildirib, bir nima qilish kerak, bir nima qilish kerak, kurashish kerak. Shu tomonlari menga unchalik ham yoqmadi. Endi Baydenga keladigan bo'lsak, Bayden endi bu ishlarni hammasini to'g'rilab yaxshi qiladi deb o'ylamayman. Balkim qilar, balkim qilmas. Lekin Bayden avval senator bo'lib ishlagan. Undan keyin mana 8 yil Barak Obama vaqtida vitse prezident bo'lib ishlagan. Bu katta tajribali siyosiy arbob. Bu ishni yaxshi olib boradi deb o'ylayman. Albatta, Amerika davlati shu kim bo'lsa ham tinchlik bo'lsin, hamma xalqlar o'rtasida do'stlikda aloqalar bog'lansin, hech qayerga urush bo'lmasin, urush ochmasin. Tinchlik bo'lsin, bu dunyo hammadan qoladi. Sizlarga shu sog'-salomatlik tilayman. Kelasi 4 yillikda amaldagi prezident o'z o'rnida qoladimi yoki demokratlar tomonidan Jo Bayden prezidentlik lavozimini egallaydimi kabi savollar juda ham qiziqtirib kelyapti. Bunga sabab mana salkam 5 yildirki Amerika Qo'shma Shtatlarida istiqomat qilib kelyapman va davlat rahbarlari chiqaradigan qonun-qoidalar bevosita meni va meni oila a'zolarimni hayotiga o'z ta'sirini ko'rsatmay qolmaydi. Bunga misol mana 4 yil davomida prezident Tramp tomonidan immigrantlar uchun ba'zi bir yangi qonunlar ishlab chiqildi va amaldagi qonunlar bekor qilindi. Bu esa immigrantlarni Amerika Qo'shma Shtatlariga qonuniy kelishi, yashashi, o'qishi va ishlashi imkoniyatini ancha pasaytirib kelmoqda. O'z navbatida meni oila a'zolarim, ya'ni ota-onam Amerikaga mehmon sifatida tashrif buyurishi uchun beriladigan vizalar sonini ham cheklab kelyapti. Bundan tashqari,
Amerikada sog'liqni saqlash tizimida ham ba'zi bir islohotlarni bekor qilindi va o'zgartirishlar kiritildi. Shu o'rinda men ham hozirgi paytda dolzarb muammoga aylangan irqchilikni, ijtimoiy beqarorlikni chek qo'yilishini, davlat iqtisodiy o'sishda yanada rivojlanishini va Amerika aholisini sifatli hayotga ega bo'lishini istagan holda demokratlar tomonini bo'lib qo'llab-quvvatlayman. Ko'plab o'zbekistonliklar bilan gaplashganimizda ular o'zlarini konservatorlar yoki liberallar deb atamaydi. Nomzodlarni muayyan masalalar yuzasidan quvvatlashni aytadi va hozirgacha yiqqan ma'lumotlarimizga asoslanib xulosa qilishimiz mumkinki, ko'plab vatandoshlar oldin prezident Trampni muayyan sabablarga ko'ra olqishlagan yoki yoqtirgan bo'lsa-da, aynan immigratsion siyosati sabab undan yuz o'girgan va bu safargi saylovlarda agar saylovchilar bo'lsa, unga ovoz bermoqchi emaslar. Siz qanday fikrdasiz? Siz ham Amerikaning biror qismida yashayotgan muhojirlardan bo'lsangiz, ovoz berayotgan bo'lsangiz yoki doimiy ravishda yashaydigan, soliq to'laydigan vatandoshlardan biri bo'lsangiz, mulohazalaringiz bilan tanishishni xohlar edik. Bog'laning biz bilan va saylov kampaniyasini saytimizda va ijtimoiy tarmoqlarda kuzatishda davom eting. Hozircha shu, Vashingtondan men Navbahor Imomova. Omon bo'ling.